Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Нью-Джерси штатыдан мобил салом. Бүгін біз Принстон университетідамыз. 1746-йылда сөз солынған олигох 8000-дан ашық талабаға ие. Америкада нуфузли университетлерден бірі хисобланады. Бұл жерде Маркази Евроосия илмий джамиаты өзінің йиллик анжуманын өткізмоқда. Бүтін дүниядан олимлар йиғилган, минтақашунослар ва уларнинг кўпининг диққат марказида Маркази Осиё у ердаги сиёсат, бугунги ҳаёт, минтақа тарихи, унинг келажаги mutaxassislar o'z izlanishlarining natijalarini bir-bir bilan baham ko'rmoqda. Bu jarayonni biz yaqindan kuzatyapmiz, bir-biridan qiziq munozaralarga guvohmiz. Tafsilotlarni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoritamiz. Videolar va suratlar ham bo'ladi. Men o'zim kecha Markaziy Osiyoliklar bugun Qo'shma Shtatlarda siyosiy jihatdan qanchalik kuchga ega ekani haqida prezentatsiya qildim. Xulosam shuki, u qadar hali qudratli emas jamoa Qo'shma Shtatlarda siyosiy jihatdan lekin ovoz berish huquqiga ega vatandoshlar ko'payib bormoqda va bu uzoq muddatda albatta o'z ta'sirini ko'rsatadi. Bilasiz, 8-noyabrda Amerikada prezident saylovi yuzlab vatandoshlar ovoz berish arafasida. Biz ularning kimga ovoz berishi mumkinligi haqida juda ham qiziqamiz va agar xohlasangiz, mana shu vatandoshlardan biri bo'lsangiz, Facebookda yoki boshqa sahifalarimizda o'z fikringizni, qarashlaringizni bayon etishingiz mumkin. Har doimgidek sizning fikr va qarashlaringiz bizga juda ham qiziq. Hozircha shu, bizni kuzatib boring, siz bilan aloqadamiz. Princeton universitetidan men Navbahor Imamova. Yaxshi dam oling.